egilibroq salom bersin, peshonasi yerga tegsin. Qaynanaga salom beryapti, shuncha xarajat qilib olganman bu kelinda. Ana tarbiya, ana hurmat, voy kelinjon, qo'ying, ovora bo'lmang, belingiz og'riydi. Kelin salom davomini o'zim qilaman. Qo'shnilarga Ha, pul o'lsin ha. Oyjon, oyimda yeri kelishmoqchi ekan. kelaversin va poygaklarda o'tirib ketadi. Oyjon, oyimda yeri kelishmoqchi ekan. Voy aylanay, voy kelsin, keladigan joyida. Podvaldan joy qilib qo'ying oyijon o'zimizga. Ha, o'zimizgami? Yo'q, podvalda emas, qo'shniga chiqib turamiz. Tuzi pastmi? Onangizga o'xshab? Yaxshi-ku ona. O'chir! Sen tuzni farqiga qayerdan borasan, xotinni farqiga bormagan. Tuzi pastmi? Bu yoqda faqat biz pastmiz. Hamma joy soch kelin. Ha, sochim to'kilyapti oyijon, yaxshi shampun topolmayapman. Unda kalga oldirib tashlang. Onangizga ketasizmi? Bitta sochim to'kilganga oyimga ketaman oyijon. Voy aylana, kelinjonim. Labi? Sochingiz to'kilibdi-da. Tushib qolganda, bilmay qolgansiz. Yaxshi shampun topolmayapman. O'shanga senga mana trichap olib keldim-ku, mana bunisi kakras soch to'kilishiga qarshi. Undan tashqari mana o'sma degani bor. Mana bu qazg'oga qarshisi. Mana bunisi uzun sochli uchun sochlarni mustahkamlaydi. Eng muhimi bular sulfatsiz Hindiston mahsuloti, eslab qol, trichap. Soch rostdan kerak emasmi, kelin? Umid aka, men homiladorman. Men homiladorman. Ana pishagimiz ham homilador. Hech kimga hech narsa demay yuribdi. Umid aka, siz ota bo'lasiz. Voy kelinjonim, turmushingiz mo'jiza-ey. Siz qanaqa kelinsiz, ey? Hech kim qila olmaydigan ishlar qilasiz. Qaydan bilmayman. Hammasi men bir kecha uxlab, men kechadan beri uxlaganman, ketdiga. Uzolashib ketdi Umid aka, nima bor o'tnamaydi. Labi? Astagfirullah. Labi? Ben menga yoqyapsiz. Yana uringmi? Men o'zim olmayman. Bilan xotinim. Nimalar bo'ldimi degandan keyin o'tib ketaman. Nima? Hozir menga sразу gapiradi, menga sразу qaragansan-da. Endi shunaqa ishlaydi, mana. Hech kim qilolmagan ishlarni qiladi. Kelinim-ey. Peshonishda choy ichibman, kelinim sabab. Hech narsa topilmadi, davom. O'zim birinchida doim shunaqa qilaman, baribir ikkinchisi onamiz ko'p bo'ladi demiyamda. Hozir baribir ikkinchisi olamiz, to'xtalib o'tdi, nimadir qilaylik biz. Davlatim. O'chirma. Voy opa, nima kamerada ham bunchalik yaqin ko'rmaysan, telefondan shunday ko'rsang ham ko'rmaysan. Xunuk familiya bu butun umrlik azob. Avvalo yangi o'qituvchidan zarba. Qo'ziboyeva. Kim? Men. Doskaga chiqchi. Mayli, zato jurnal oxiridaman. Keyingi zarba navbatlarda. Xo'sh, keyingisi Qo'ziboyeva kim? Anu Zebo degani chiqdi, bering. Ha, Qo'ziboyeva Zebosizmi? Keling. Uf, baqirishi shartmi? Oy, familiyamni o'zgartirmasam bo'lmaydi, umuman yoqmayapti. Ha, bo'pti, adin familiyasiga o'taqa? Adam familiyasi? Teshaboyevda. Erim familiyasiga o'tarkanman. Maktabdan qutulding. Endi hech kim kulmaydi desang, institutda domla. Qani o'zinglarni tanishtiringlarchi. Qo'ziboyeva Zebiniso. Sen nima kulmayapsan? Amani familiyam Gadoyeva. Endi biz ajralmas dugonamiz. Mana sizlarga qo'shilsam bo'ladimi? Voy, aqlligimizga havasingiz keldimi? Yo'q, prosta meni ham familiyam Cho'yanova-da.
Ha, endi 3 ta dugonamiz. Mana, hayotimga ham bitta odam kirib keldi. Muhimi familiyamiz so'ramaydi. Qo'ziboyeva, turing, to'yingizga ham oz qoldi. Uf, necha marta aytganman familiyam bilan chaqirmang deb. Undan ko'ra yordam bering, sochimni qarang, dabdalasi chiqib yotibdi. Bilaman, shunga mos senga trichap shampunini olib keldim. Qara, bunisi soch to'kilishiga qarshi. Bunisi o'smali, sochlaringni baquvvat qilib, sog'lom qilib o'stirishi uchun. Bunisi esa uzun va kuchli sochlar uchun. Bunisi bo'lsa qazg'oqqa qarshi. Eng muhimi, sulfatsiz sochga umuman zarari yo'q. Shuni nimaga vaqtliroq aytmadingiz? Endi yaxshi narsalarni sarpingga olib qo'ygandim. Senga rahmim kelib olib chiqdim-da. Va nihoyat o'sha kun keldi, Qo'ziboyeva tamg'asidan qutulaman. Nikoh uzuklarini taqishlaringiz mumkin. Endi sizni familiyangizga o'taman, nima ayblar oilasi bo'lamiz? Sizlarni Qo'chqorovlar oilasi deb e'lon qilaman. Mani familiyam Qo'chqorov o'shanga sanikiga o'taman deb indamay yuruvdim. Meniki Qo'ziboyeva-ku.